Men yolg'iz onaman. 2 nafar farzandim bor. Hujjatlarimni so'rovga o'tib, to'g'rilolmay, ololmay qiynalib yurgan edim. Ijtimoiy xodimlari kelib, hujjatlarimni to'g'rilab, ancha menga yordam berishdi. E'tibor opani holatida bir necha muammolar mavjud edi. Bular sog'liqda muammolar, hujjat masalasi hamda doimiy daromad manbaining yo'qligi. Hujjatlarni tiklamasdan turib, E'tibor opani to'liq ijtimoiy xizmatlar bilan qamrab ola olmas edik. Shu navbatda E'tibor opaning hujjatlari qayta tiklandi hamda ijtimoiy xizmatlar bilan to'liq qamrab olindi. Qo'limga hujjatimni olganimdan keyin ko'p narsaga yo'l ochildi. Kasbim tikuvchi, tikuvchiligim qilish uchun imkoniyatim yo'q edi. Shu tikuvchilik faoliyatimni davom ettirishim uchun imkoniyat yaratib yordam qilishdi. Keyingi E'tibor opaning doimiy daromad manbaiga ega bo'lish. Bu maqsadda mahalla yettiligi bilan opaga tikuv mashinasi olishda ko'maklashib, uyda mustaqil tikuvchilik faoliyati bilan shug'ullanishga ko'maklashildi hamda doimiy daromad manbaiga ega bo'ldi. Hozir tikuvchiligimni davom etkazyapman. Daromadim ham shundan. Oldin juda tushkun ahvolda edim. Hozir Allohga shukr, yaxshi hammasi. 2-guruh nogironiman. Shu 7 yildan qandli diabet kasalligi bilan yashab kelyapman. O'tgan davrda nogironlik ham belgilandi. Bu nogironlik pensiyasini olaman, nafaqa olaman bolalarimga, 2 bolamga.